Dadasi, ana qizingizga sovchi jo'natgan yigit bilan uchrashib keyin. Ha, xo'p, qayda bo'lar ekan? To'yda bo'lar ekan u, kunda to'yda yurar ekan. Ha, bo'pti, xo'p, xo'p. Şahınlardan söyler, şahınlardan söyler. Sallanır bakalım, sallanır bakalım. Kalkıver yanımdan. Ish qilib shu bo'lmasinda kuyov bola. Otingiz nima? Jimmy, Familiyasichi? Vardi. Ya siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qizitib beramiz, shunaqa organizatormiz, tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Men dars o'taman. Xudoga shukur, qaysi maktabda men qizimni qandoq boqarkin deb o'ylab yuribman. Raqs maktabida. Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga